Ozgina shu limon yeyotgan paytingizda biz ozgina o'zimizga kelib olsak. Ruxsat berasizmi? Rahmat. Qisqa fursatlarda yana ko'rishamiz. Marhamat. Aka, rahmat. Bizga 10 ta odam kerak bo'ladi. Chiqaringlar, chiqaringlar. To'rtta odam подарка yutadi, xudo xohlasa. Sekund yo'q. Sekund yo'q. Kim birinchi kelgan odamga planshet. 2 3 ga sertifikat beramiz Sushi Bar nomidan 1000 so'mlik vaucher. 1 2 3. Qarab turasizlar, только men ham qarab qolsam. Tomonga qarab turasiz, iltimos sizlardan, iloji bor bo'lsa. Sahna tomonga. To'rtta mashhur yutadigan o'xshayapti. Kim yeb o'tiradi? Yeb oling. Yeb oling. Yeb olib kelar, mayli. Bitta pochog'ini yemasanglar, mayli sizlar ham. Pochog'ini to'lka. Ichib bo'ldimmi? Keling. Pochog'i bilan ko'rsat, nariga. Yutdingiz, bor ekan. Ikkinchi. Yeb oling, yeb olinglar. Yutib olinglar. Yeb oldinglarmi? Yana bitta odam. Bo'l. Vaqtni berib olamizmi? Qattiq joyi qoldi. Ko'rsatani ko'rdinglar aka o'zinglar a? Mashq qilgan mana planshet. Menga подписка bosganmiz? Tashlab qo'yaman. Tashlamaganmisiz? Mana. Birinchi mesdan g'olibi planshet yutdi. Plus. 1000 so'mlik voucher. Ber yana, ber ordim. Ber or. Xafa qilmaymiz qizlarni. Ber or, ber or. Hozir oldirib olamiz aka. Qizlarga ham beramiz. Bir qator Sushi barga borib bemalol yana bitta berdi. Kim bermadi? Bermadiku. Tash qizga berib qo'y. Qolmay qoldim. Sizga отдельно beraman aka o'zim. Birinchi marta chiqishim, opa, bo'lmaysizlar, opa.